qat'iy qo'llanmalardan va uning tavsiyalari to'g'riligi bilan ajralib turadi. Shu jahon tibbiyot xodimlarining cheksiz hurmat ehtiromi ifodasi deyish mumkin. Biz ham Isroil tibbiyot muassasalarida ulug' allomaning tavsiya va ko'rsatmalari asosida ish tutib, yaxshi natijalarga erishyapmiz. Shuningdek, xalqaro ilmiy amaliy konferensiya doirasida azotli heterosiklik birikmalar asosida yangi dori vositalarini ishlab chiqish, virusli va bakterial infeksiyalarni kompleks davolashda o'simlik vositalaridan foydalanish imkoniyati, Koreyada an'anaviy tibbiyot tarixi va Koreyada an'anaviy hamda sport tibbiyoti bo'yicha onlayn dasturlar, akupunktur va osteopatiya, Ibn Sino tushunchalari bilan o'z-o'ziga yordam berish va uy sharoitidagi dorixona namunasi, Avitsinaning kompleks puls diagnostikasi uchun apparat diagnostikasini amalga oshirish bo'yicha tavsiyalari yuzasidan ham mahorat darslari o'tkazildi. Ibn Sino jamoat fondi bilan qator tashkilotlar o'rtasida hamkorlik memorandumlari ham imzolandi.